Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana bugun sizlar bilan har doimgidek Asilbek Uz kanali admini Asilbek bo'laman. Do'stlar, bugungi videoyim uy sharoitida qo'zi qo'chqonlarimizni qanday qilib parvarishlash haqida bo'ladi, do'stlar. Va qaysi yemlarni berilsa juda ham foydali va sifatli, zo'r semirib, katta bo'lishi haqida batafsil ma'lumot berib o'tib ketaman, do'stlar. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, barchasiga o'zlaring guvoh bo'lasizlar. Do'stlar, agarda videoda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman va videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini ayamaysizlar degan umiddaman. Yangi do'stlarimiz, obunachi do'stlarimiz bo'lishadigan bo'lsa, podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar, do'stlar. Shunda sizlar birinchilardan bo'lib videomizga, kanalimizga video yuklaganimizda birinchilardan bo'lib ko'rishlaringiz mumkin azizlar. Yana bir narsa, bizning hamkor kanallarimizdan Agrolamuz Telegram kanaliga ham obuna bo'lishlaringizni tilab qolaman, do'stlar. Shu yerda barcha poliz ekinlari va har xil teplitsa bizneslari haqida ham ma'lumot olishlaringiz mumkin, do'stlar. Opsiyani yozib qoldiraman, do'stlar. O'zidan kirib bemalol ko'rishlaringiz mumkin barchasini. Videoni oxirigacha ko'ramiz, birgalikda tomosha qilamiz. Qani kel. Ana do'stlar, bu yerda qo'zilarimiz hozirda yoshlari haqida ozgina qisqacha ma'lumot berib ketaman, do'stlar. Birinchi o'chirtda mana bu qo'zimiz hozirda uje 2 oylikdan o'tdi. Hozirda bu qo'yimiz uje yem yeyishga tayyor, uje kirib qolgan. Mana bu yerda esa bu qo'zimiz ham o'sha 2 oylik, 2 yarim oylik qo'zi. Bu yonida esa o'sha kichikroq esa deydi 1 oylik qo'zimiz. Buni ham hozir enasidan ertalab ajratib yuborishgan. Chunki enalari yana uje bolaga tayyorlanish holatga keltirilyapti. Bu qo'zilarimiz, mana bu qo'zimiz esa 3 oylikka borgan mana do'stlar. 3 oylik qo'zilarimiz mana. Ko'ryapsizlar o'zlaring. Dumbalari kelishgan, chiroyli haqiqiy hisori qo'zilarimiz, do'stlar, shu qo'zilar. Mana ko'rasizlar, mana bu qo'zimiz esa, bu qo'zimiz ichida eng katta qo'zimiz. Hozirda uje 4 oylikka yetdi shu qo'zimiz, mana. Ko'rasizlar, o'zimizni haqiqiy hisori qo'ylardan, o'zimizni Farg'ona viloyatidagi fermalardan olib keltirilgan qo'ylarimiz, do'stlar, bular. Bularda har xil terilgan, misol bozordan 4ta, 5ta, 10ta qilib terilgan, do'stlar, bu qo'zilarimiz. Bularda hammasi qo'chqor. Bir dona ichida bir dona sog'liq qo'zimiz bor. Uni ham hozir ko'rsatib o'tib ketaman, do'stlar, sizlarga. Ana do'stlar, ashi qo'zimiz sog'liq. Hozirda bu ham o'sha 2 oylikka borgan. Hozirda jarayoni. Ana do'stlar, bu qo'zilarimizda itlari ham joyida, mana ko'ryapsizlar. Haqiqat hisori dumbalari. Bu qo'zilarimizni hozir to'g'risi so'ysa ham bo'laradi-yu, lekin bularni so'ymasdan ko'chatligi sababli ularni uzoq vaqt yetalab boqiladigan bo'lsa, bu qo'ylarimiz o'sha bozorlarimizda sotilayotgan 5 million, 6 millionli, 7 millionli qo'chqonlarimiz singari qo'zi bo'ladi, do'stlar, mana shu qo'zilarimiz vaqtida. Bularda hozir videoda oxirgacha ko'rsalaring, yemlar haqida ham ma'lumot berib ketaman. Hozircha o'zlarini haqida ma'lumot bersam, do'stlar, bu qo'zimizni haqiqiy hisori yo hisobmasligini qanday bilish mumkin, do'stlar? Jo'dari qo'ydi, juni bunday bo'lmaydi. To'q jingalak bo'ladi. Jingalakni ham mana bu qo'yimizga o'xshashib ketadi, lekin bu qo'yimiz ham hisoriga chatishgan qo'yimiz bu. Xuddi shunday jingalak holatda bo'ladi. Haqiqiy hisori qo'ylar, mana ko'ryapsizlar, do'stlar, juni jingalak bo'lmaydi, mana silliq bo'ladi. O'zlaring ko'rib turibsizlar mana. Mana do'stlar, bu qo'ylarimizni misol uchun uzoq katta yeri bor odamlar, har xil misol bog'i bor yoki uyida uy keng bo'ladigan bo'lsa, boqilsa ham qo'yvorilarda yursa tezroq katta bo'ladi va semirishi ham tez bo'ladi. Agar uy sharoitida boqmoqchi bo'lsa, misol uchun 2 ga 2 joyga 4ta yoki 6ta qo'zimizni, xuddi shunday qo'zilarimizni olib borib boqilsa bo'laveradi. Hozirda bularni narxlari haqida ham ma'lumot berib o'tib ketaman, do'stlar. Mana shu qo'yimiz hozirgi bozorlarda 1 million so'm standart sotilyapti shu qo'zilarimiz. 2 oylik, 2 yarim oylik qo'zilarimiz. Bunisi esa o'sha 900 ming so'm, 850 ming so'mdan hozirgi bozorlarda sotilyapti. Mana bu kattaroq qo'zimizga keladigan bo'lsa, o'sha 4 oylik qo'zimizni hozirda 1,5 million so'mgadir bo'lgan holatda bozorlarda sotilyapti, do'stlar. Mana shu qo'zilarimiz. Yonida kichikrog'i esa 1 million 200 ming, 1 million 300 ming atrofidagi qo'zilarimiz. Mana bu qo'zilarga keladigan bo'lsa, bular ham 1 million 100 ming, 1 million so'm, 1 million 300 ming. Har xil, endi bu yerda hozir katta kichik har xili bor. Chunki terma bo'lgan, misol
to'rtta beshta qilib terilgan, bular uje hozir yem yeyishga tayyor. Negaki uje enasidan ajrab, uje bu qo'zilarimiz hozirda bemalol bergan yemizni yeyishi mumkin do'stlar, mana shu qo'zilarimiz. Xuddi shu qo'zilarimiz. Mana bu yerda esa haqiqiy hisori ena bola qo'yimiz. Do'stlar, mana bu qo'yimiz enasi, narigi yonidagi u bolasi. Ha, hozirda qo'chqor, hozirda uje 4 oylikdan o'tdi do'stlar shu qo'zimiz mana. Mana o'zlaring ko'ryapsizlar, bu qo'yimiz o'sha hozirda 4 oylikdan o'tdi, uje enasidan bola. Endi do'stlar, bu qo'yimiz misol shunday bola boqib arıqlab ketmaganligiga sabab do'stlar, haqiqiy hisori qo'ylar yegizilib turgan holatida, misol bular umuman arıqlamaydi. Umuman misol bir xil rejimda yem yegiziladigan bo'lsa, xuddi shu mana hozirgi holati ham uje 30 kilo, 28 kilo, 30 kiloni bosib keladi enasini ham. Agarda so'ymoqchi bo'lsa, mana bolasini ko'ryapsizlar. Bolasi bilan ularning narxi 2 million 200 ming so'mga olingan. Va endi xudo xolasa bozorda 2,5 million, 2 million 600 ming yoki 2 million 700 ming endi bozorini bersa ajab emas. Yaxshi foyda qilish niyatimiz bor do'stlar, xuddi shu qo'ylarimiz. Bu qo'ylarimizga yemiga kelinadigan bo'lsa, bu qo'ylarni ham yemi men ko'proq o'sha somon, kepak, sho'rxa berib o'taman. Bu qo'ylarimizni ko'pincha uy sharoitida ko'proq boqiladi, negaki bular hisori bo'lgan uchun bozorga juda ham kamdan-kam chiqadi. Suvlarini ham pastayanni vaqti-vaqti bilan berib turiladi. Emlamalari har 6 oyda bir marta emlab turiladi. Tagini ham do'stlar, mana bu go'ngini bir oyda bir marta yoki agarda xohish bo'ladigan bo'lsa, kunda kunora tozalansa ham juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Negaki qo'ylarimiz pokiza turish uchun va chiroyli, sifatli bo'lib turish uchun do'stlar, mana bunday holatda turish uchun tagini kunda kunora tozalab turilsa yaxshi bo'ladi do'stlar. Hozirda uje bolasini ham ajratsa bo'laveradi. Bolasini ajratib sotmoqchi bo'lsangiz ham 1,5 million so'm, 1 million 600 ming so'mda 4 oylik qo'zimizni oladi. Chunki do'stlar, bular hozir hisori bo'lgan sababli hozir 1 million 600 ming, 1 million 700 mingga katta qo'y ham beradi-ku degan savol kelishi mumkin, lekin katta qo'ydan ko'ra bu qo'ylarimiz o'shaning yoshiga yetganda, 1 yoshga borganda do'stlar, undan ham katta bo'ladi va puliga yana ham pul qo'shiladi do'stlar. Mana yemlari oddiy somon, kepak. Men ko'pincha uyda qo'ylarim yo'q, keldi-ketdi qo'ylarga somon bilan kepak beraman. Negaki bizda qornim to'q tutsa bo'ldi, ortiqcha yemlar talab qilinmaydi. Sho'rxa berardim, hozir sho'r ham qolmay qoldi. O'sha sho'rxa berib turilsa juda ham yaxshi bo'ladi. Endi qo'zilarimizga ham bir qator ma'lumot berib o'tib ketaman do'stlar, yemlari haqida. Mana do'stlar, bu qo'zilarimizga endi men hozir somon kepak beryapman, lekin aslida bu qo'zilarimizni xuddi shunday holatda va zo'r katta bo'lishi uchun do'stlar, 2 mahal yem yeb turish kerak. Bu yemlariga nima deyilganda, oddiy makkamizni drabilkadan o'tkazilgani bor, yarimtak qilib qo'yilgan. Xuddi shu makkamizni kunda 2 mahal bir piyoladan hozirgi mana shu 2 oylik, 3 oylik, 4 oylik qo'zilarimiz uchun kunda 2 mahal ertalab, kechqurun yeb berib turish kerak. Yemdan tashqari qolgan paytda o'zingiz topganingiz somon, terit, kepak, sho'rxa barchasini berish mumkin. Faqat o'sha men aytgan 2 mahal makkamizni berib turilsa, bu qo'zilarimiz yana ham baquvvat va yana ham zo'r bo'lib o'g'nalishiga yordam beradi do'stlar va semirib o'zini holatini yo'qotmaydi. Negaki enani sutini unini bosadigan darajada uje yem kiradi. Misol uchun o'sha bergan somon, kepak, sho'rxalaringiz axlatga chiqib ketadigan bo'lsa, u bergan makka yemingiz bemalol organizmida uje yog' bo'lib qoladi va o'ziga jir oladi do'stlar. Shu holatda o'g'nalish yana ham kuchayadi. Shu qo'zilarimizni bularni emlash jarayoni 3 oyda bir marta bir qator emlamalar qilinadi. Bu bitkana, qo'tir, yo'talga, o'pka, jigar, barcha kasalliklar, ichki organizmlariga, organizmdagi kasallarga bemalol davolash mumkin do'stlar. Shu qo'zilarimiz. Qo'zi boqish biznesida bemalol oyiga kamida 500 ming yoki 1 million so'm daromad qilsa bo'ladi do'stlar. Buni yiliga hisoblaganda 500 dollar yoki 1000 dollarga da daromad osa bo'ladi do'stlar, bemalol shu qo'zilarimizdan. Mana do'stlar.
Dostlar, o'zim bilganimcha, qo'limdan kelgancha shu qo'ylarimiz haqida bemalol ma'lumot berib o'tdim deyman. Agarda videoda kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringni qiziqtirgan savollarga bemalol kommentariy yozishlaringiz mumkin do'stlar. O'zim bilganimcha, o'zim tushunganimcha batafsil ma'lumot berib o'tib ketaman do'stlar. Bizni kuzatib boringlar. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek Uz kanallarining Asilbek bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'linglar.